Ana shunday raqobat xususiy sektor kirmasa, temir yo'l monopoliyasini topshirmaydi sizlarga. Sifati o'zgarmaydi, narxi kamaymaydi. Mana shu biz endi 5 yil o'rgandik, og'ir u hali uni raqamlashtirish bo'yicha juda katta Germaniyaga boribman, odamlarni olib kelganman. Germaniyalarga ham bular bas keladi temir yo'lchilar kerak bo'lsa. Ulardan noto'g'ri emas. Ular kelib bizdan o'rgansin deydi. Birikta noinsoflar bor shuning uchun. Og'ir, lekin endi Xosilovga o'xshagan kattakonlar dunyoqarashi o'zgarmasa, uni o'zgartirishga majbur bo'laman. Shuning uchun mana yana bir yil sinov ularga, lekin mana shu aytganlar bo'yicha qancha ko'p raqobat bo'lib, kelmaydi bizga xususiy sektor degan odamlar noto'g'ri. Kerak bo'lsa, o'zing tashkil qilasan, o'zing kredit olasan, o'zing banklarga yalinasan, ikkita uchta xususiy sektorni kirgizsang, juda ko'p logistika katta-katta davlatlarda kompaniyalar bor. O'shalarni olib kelasan O'zbekistonga raqobat bo'lib kiradi. Keyin ular sani monopoliyangni yo'q qilish uchun arzonroq, tezroq, sifatli qilib joy-joyiga olib borib berayotgan, vagondan tushirib o'zini mashinasida tadbirkorni skladiga olib borib berayotgan qiladi. Qiladi, dunyoda bor-ku shu. A bizda faqat bu temir yo'l jo'q deyishdi biladi, jo'q deydi. Hamma narsa jo'q. Bor bo'layotgan qilsang ishlaysan, jo'q bo'lsa o'zing ham jo'q bo'lasan. Tamom.